domda kvartirada yashagandan keyin koridorlar mana katta bo'lsa zo'rda o'rtoqlar. Hozir biza ulучшенный planirovkali 3 xonali kvartirani obzoriga kelganmiz. Qaranglar, biz hozir zaldamiz. Chap qo'limizni kirishimiz bilan zal. Bu yoq balkon bo'lgan, qaranglar 2 ga 6 balkon bo'lgan, yopilib как zalga qo'shilib ketgan. Hosiliga детский xonasini ko'rsataman. Qaranglar, детский xonasi ham akkuratniy bo'lib turibdi. Remontlari yomon bo'lib ketmagan. Yunusobod 10-kvartal, 5 etajli domni 3-etajda joylashgan ushbu kvartiramiz 78 kvadrat. Burada spalnyani ko'rishingiz mumkin. Spalnya ham kichkina emas, akkuratniy, kattagina. Qaranglar, mana bu yerda kladovkasi bor. Kladovka ham kichkina emas. Agarda shu kladovkaga mana bu sanuzel bilan vannayani akkuratniy qilib joylab qo'ysa, mana bu yerda 4-xona uchun вообще шикарный zona bo'ladi. Chunki balkonning yarmisiga kuxnya sig'ib ketgan. Ko'rishingiz mumkin. Akkuratniy mana bu yerda yopib qo'yiladi, dopda bo'ladi. Ushbu domimizni orqa tarafida bog'cha, maktab bor. Вообще 2 qadam. Ushbu xonadonni 92 ming dollar baholaymiz. Ya'ni ozgina sunnatiga o't beradigan joylari bor. Kimga shu xonadon ma'qul kelgan bo'lsa, pastda opsiyada barcha ma'lumotlarni qoldiramiz.